Salom, salom hammaga salom, jigarlar, sizlar bilan Farg'onalik bolalar. Bugun biz выживание qilamiz va Netherga boramiz. Agar bu qismda borish qo'limizdan kelmasa, ikkinchi qismda olib, ikkinchi qismda, конечно, boramiz. Ovozlarga e'tibor bermaymiz, orqamda hali dinni bor. Streamxonangiz yo'qmi demaydi, o'zi yaqinda ijod boshladi. Hozir hammasini chopaman. Qo'lim yetmadi. Mayli, tashlab ketmaymiz. Bunisiga ham bo'yim yetmadi. Va nihoyat. Endi bunday chopamiz qolganlarini ham. Agar shu video bilan, shu videoga 20 ta like и 75 ta obunachim bo'lsa, men Demir bilan ham xuddi shu videoni olaman. Sizlar tushunib turibsizlar. Shuning uchun like pak uyo-buyo to'g'ri tushunasizlar. 70 taga bir dona obunachi yetishmayapti. Bir dona 69 ta bo'ldi. Ha, bo'ldi. Mana shuncha chopaman yetadi. Bo'ldi. Endi bir stak chiqadimi? Va 0-0 bir stak. Bo'ldi. Bitta bolta bilan bitta kirkachani yasab yuboraman, yetadi. Nima qilaman ortiqcha narsa yasab? Endi shaxta axtarishim kerak. Yo'q, shaxta kerak emas. Birinchi bo'lib bizga mol kerak, mol. Bu nima? G'alatini men buni qo'shmadim to'g'risiga. O'zi yana bitta. Nima bu, qabrmi? Yana namuncha ko'p buni narsalar. O, ko'mir. Ko'mirbek ukaxon qishlog'im esimga tushib ketdi. Eshmat, Toshmat, G'ishmat degan o'rtoqlarim bo'lardi. Mazza qilardik. Chaqirardim, chiqardi, o'ynardik. Eshmat, Toshmat, G'ishmat sizlar yuradasizlar. Menga ko'mir kerak emas, menga tosh kerak birinchi bo'lib. Eshmat, Toshmat, G'ishmat shu videoni ko'rsalaring Xurshidjon legenda deb yozib qo'yasizlar. Oppa, oppa. Bitta tosh bilan bitta bolta yasab olamiz. Bo'ldi. Nima balo bu? Qani sindiramiz buni, adashmasam palka tushardi. Ayyo, mana bundan. O, palka bizga bo'laveradi, zato tekin. Eshmat, Toshmat, G'ishmat shu videoni ko'rsalaring like bak uyo-buyo qilasizlar. O'zim eng rasvo sitda paydo bo'libman va bitta ham temir o'q qo'y, menga yotoq uchun kerak. Kechir. Yana bitta o'ram kerak. Uzr. Ha, bo'pti. Yaxshi bala baqiriydi. Buni ham o'ldirish kerak hozir. Keyin qora rang topish kerak. Bor yo'q hali, rahm qildim. Aytgancha men o'zim Telegram kanalimni ochdim. Aytga kirib. Uni oti Farg'onalik bola, men u haqda ham video chiqardim allaqachon. Stop, mana bunday. Hozir bo'ldi. Endi hammasi bo'ldi, 20 ta bor. Ana shaxta. Shaxtada nima bo'ladi? Temir bo'ladi. Shaxtani ham bot chiqibdi menga. O, ana temir, temirlar topdim, temir. Bu yerda ko'p ekan. Minecraftda olmos topganimdan temir topganga maza qilib yuboraman to'g'risiga. Mazzada bu qanaqadir tinchlantiradi buni rangi men uchun. Bu tosh, tosh kerak lekin. Adashmasam, bitta tosh yetadi bunga. Bo'ldi, ana sakkizta bo'ldi. Endi ichkariroqqa kirish kerak, keyin qorin to'plashdi. Bu nima, qummi? Nahotki bu yerda. Стоп, hozir IQ'yim ko'pligini ko'rsataman. Oppa. Buni sindirib, bu yerga buni qo'yamizda, endi qaranglar, kayf narsa bo'ladi. Yevay. Suv bosdi-yu. Чётко qo'ydim. Ya. Yevay, nimalar qildi? Aytyapman, bu qismda yetmasa, ikkinchi qismda olaman, lekin Telegram kanalga o'tish esdan chiqmasin. Aytda qiziq narsalar bor. Keyin man YouTube'da bas o'zimni 100 ta bo'lsa, Telegram kanalimda ko'rsataman. Shuning uchun Telegram kanaliga o'tamiz hoziroq. Adashmasam, bu yerlarda ham ko'p narsalar bo'ladi. Misol uchun, chiqish bo'ladi bu yerda. Hozir. Mana shu yerda nima qilib o'tib yuraman man? Bu yerda bunday qilaman-da, bitta лопатка yasayman, bitta kema yasayman. Bo'ldi. Bo'ldi, kema. Kema deyman, qayiq, лодка, boshqa. Boshqa orollarga suzib ketaman. Bo'ldi, ketdi. Kema suvga tushdi. Titanik ketyapti. Molni ko'ramiz hozir, mollarni topamiz. Стоп. Agar mana shu shag'aldan kiraymi desa, sizlar videoga like bosib, kanalga obuna bo'lasizlar. Po'qam tushgani yo'q. Ha, bo'pti, ketdik. Bizga bu baribir bu narsalar kerak emasdi. Kalmar. Kerak emas. Voy, nima qilyapman? 40 drift. Qayerdagi bir rasvo setga tushib qolibman. Birorta qishloq ham yo'q, boshqa balo-battar ham yo'q. Nechta temirim bor? 10 ta yetadi. Mana bu narsalar lekin nimaligini bilsalaring, Telegram kanalimga yozib qo'yinglar, men tushunmayapman mana bu qanaqadir g'alati toshlarni. Zangormi? Nima bular, qabrmi yoki? Menga bitta mol kerak. Mol topib beringlar. Nima balo, qotib qoldim. Qotib qoldim. Eshma toshni toshmabdi, kasofat uryapti. Bo'ldi ana. Endi yo'lim ochiq. Bu yerda ham kovlash kerakmi? Namuncha menga azoblash xizmati qilib yuborishdi. Asabni buzding. Namuncha bu meni kemamni tiqyapti bular. Bo'ldi, endi ketdi u. Piyoda boraman shu yerga. Ketdik. Ketdik. Quvlarning ovozi eshitilyapti. Agar hammasi oq rangli bo'lsa, kayf. Qo'ylar qayerdasilari? Men sizlarni oldirangim ketyapman chopish uchun. Somonim bor. Ha, ana topdim. Mana aniq. Qani? Shu yerda ovoz eshitdimi? Afsun. Ana. Qo'ybek, bugun sening kuning emas ekan. Mana. Qorong'i tunnel, lekin mekka ovqatsiz bor bo'lmaydi. Kechir.